Xo'p, assalomu alaykum. Siz Ruskiy Plus kanalidasiz va bugun sizlar bilan padejlarni o'tishni boshlaymiz hamda birinchi padejimiz immunitetniy padej. Padejlar haqidagi to'liq ma'lumotni olmoqchi bo'lsangiz, bundan avvalgi video darsimizni tomosha qiling. U yerda immunitetniy padejdan предложенный padejgacha bo'lgan hamma padejlarni, qo'shimchalarni, savollarni yozib ketganmiz. Biz esa darsni boshlaymiz. Hop, immunitetniy padej. Что это? Bu nima? Immunitetniy padej o'zbek tilida bosh kelishki deyiladi va immunitetniy padej кто что savollarga javob beradi. To'g'risi aytsam, o'zbek tilidagi kelishiklarni juda yaxshi bilmayman, lekin qo'shimchalarni yodlab olganman. Immunitetniy padej aytdik, кто shtoga javob beradi. Кто savoliga jonli mavjudotlar javob beradi. Misol uchun, papa, mama, koshka, korova. Albatta, siz aytishingiz mumkin, koshka, korova o'zbek tilida nima deymiz? No, rus tilida siz кто deysiz. Shtoga o'tamiz. Shto savoliga jonsiz predmetlar hamda tabiat hodisalari javob beradi. Sayyoralar ham javob berishi mumkin. Shto stol, shto parta, shto семья, ha, oila kiradi. Shto посуда, shto ветер, shto снег. Ular ham kiradi. Endi gapda qaysi gap bo'lay deb kelish mumkin. Bilamiz, gap bo'laklari ko'p. Ega, kesim, to'ldiruvchi, hol, aniqlovchi. Ega degani o'sha gapni egasi. Gapni boshqaruvchisi, hokimi. Tak, ega bo'lib keladi. Immunitetniy padejimiz va rus tilida ega bu подлежащий bo'ladi. Misollar: Anvar читает книгу. Anvar, кто? Подлежащий. Demak, kim kitobni o'qiyapti? Anvar. Nigina смотрит фильм. Nigina o'sha film tomosha qilyapti. Kim tomosha qilyapti? Nigina. Подлежащий. Идет дождь. Yomg'ir yog'yapti. Nima yog'yapti? Yomg'ir. Demak, dождь ega bo'ladi. Tak. Mana shu joyda video darsimiz tugayapti. O'ylaymanki, sizlarga bu video dars yoqdi. To'g'ri, katta emas, lekin men o'ylaymanki, mana shu kichkina format sizlarga yoqib boryapti, chunki prosmotrlar oshyapti, tomoshabinlar oshyapti. Hamda bu sizlarning qo'linglarda kanallar rivojlanishi. Agar ushbu video yoqqan bo'lsa, tagiga like qo'ying, kommentariy yozing va shunda bizning videomiz ko'proq prosmotr toplaydi hamda ko'proq tomoshabinlar rus tilini oson hamda bepul ravishda o'rganishi mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Spasiba. Пока-пока.